Aziz kuzatuvchilarimizga barchaga salom. Alohida Kredit Asia sizlar bilan Abbos Xo'ja. Honor kompaniyasi tomonidan taqdim etilayotgan smartfonlar lineykasini bugungi qahramonimiz Honor 90 smartfoni bilan davom ettiramiz. Ko'rib turganingizdek, ajoyib go'zal korpusda va eng asosiysi 200 megapiksellik kamera bilan jihozlangan. Xo'sh, ushbu smartfonning texnik imkoniyatlari, afzalliklari va kamchiliklarini sizlar bilan bosqichma-bosqich o'rganamiz. Dastlab afzalliklari haqida başladık. Odatiy tarzda smartfonni afzalliklari va kamchiliklari haqida tanishtirib o'tamiz. Dastlab afzalliklari haqida. Ekran juda ham yorqin va ishlash samaradorligi juda ham yuqori bo'lgan AMOLED display bilan jihozlangan. Dasturiy ta'minot va o'yinlarda qotmasdan ishlashi uchun Snapdragon 7 Gen 1 protsessori o'rnatilgan. Smartfon kun davomida uzluksiz ishlashi uchun 5000 mAh soatga ega bo'lgan batareya o'rnatilgan va elektron SIM kartani ham qo'llab-quvvatlaydi. Shu o'rinda kamchiliklarini ham sanab o'tsak, smartfon teleobyektiv va optik videoni yozib olish imkoniyatidan mahrum bo'lgan va korpus chang va suvdan himoya qiluvchi IP67 yoki 68 kabi texnologiyalarni qo'llab-quvvatlamaydi. Aziz kuzatuvchilarimiz, biz sizlar bilan ushbu smartfonning afzalliklari va kamchiliklari haqida suhbatlashdik. Endi esa ekran, dizayn hamda korpus haqida gaplashamiz. Ekran AMOLED, hajmi esa 6.7 dyum, ruxsati esa 1200 ga 2664 piksel, tomonlarga nisbati 19 ga 100.98 piksellar zichligi 435 nuqta har bir dyumga to'g'ri keladi. Ekran yangilanish tezligi esa 120 Hz, maksimal da'vo qilingan yorqinlik 600 nit, HDRda esa 1600. Shu o'rinda ekran afzalliklaridan HDR 10 plusni qo'llab-quvvatlaydi. Ekran himoyasi uchun esa temperlangan shishadan foydalanilgan, ya'ni sayqallangan shishadan. Korpusni ekranga nisbatan foizlarda farqi 90 ga 10.8. Ekranni yana afzalliklardan DCI-P3 Always On displeyni qo'llab-quvvatlaydi. Endilikda esa dizayn hamda korpus haqida gaplashsak, ko'rib turganingizdek, smartfon qo'lga yaxshi o'rnashadi. Kerakli bo'lgan ilovalar va dasturiy ta'minotlar bilan jihozlangan. Barmoq izi skaneri esa ekranda joylashtirilgan. Bo'yiga 161.9, eniga 74.1, qalinligi esa 7.8 mm, og'irligi esa 183 g'ni tashkil etadi. Smartfonning korpusi hamda ramkalari plastikdan tayyorlangan, qora, kumush, ko'k hamda yashil ranglarda xarid qilishingiz mumkin. Aziz kuzatuvchilarimizga ko'rib turganingizdek, ushbu smartfonning dizayni bundan oldingi avlodlariga ham o'xshashib ketadi, lekin texnik imkoniyatlari bir qancha yuqori. Endilikda esa sizlar bilan operativ xotira, asosiy xotira va protsessor haqida gaplashamiz. Shu o'rinda video lavha so'ngida eng asosiysi bo'lgan 200 megapiksellik kamerani test qilamiz. Ekrandan uzoqlashmang. Honor 90 smartfoni uchun Snapdragon 7 Gen 1 protsessori o'rnatilgan. Maksimal da'vo qilingan chastotasi esa 2500 MHz. CPU'da yadrolar soni 8ta 1 plus 3 plus 4 ni tashkil etadi. Arxitekturasida esa 4 yadroda 1.8 GHz Cortex A510, 3 yadroda esa 2.36 GHz Cortex A710 va 1 yadroda 2.4 GHz Cortex A710 xizmat ko'rsatadi. Tranzistor hajmi esa 4 nanometr, grafik uchun esa Adreno 644 xizmat ko'rsatadi. Operativ xotirasi 8, 12 yoki 16 GB, xotira turi esa DDR4X, kanallar soni esa 2 ta, asosiy xotirasini 256 yoki 512 GB versiyasini xarid qilishingiz mumkin. Operatsion tizimi esa Android 13. Aziz kuzatuvchilarimiz, bugungi video sharhini kulminatsion nuqtasiga yaqinlashdik. Sizlar bilan kamera haqida suhbatlashamiz. Honor 90 smartfoniga 200 megapikselli asosiy obyektiv matritsasi o'rnatilgan. Suratlarda ruxsati 16256 ga 12192. Zoom va stabilizatsiya raqamli 2 karra LED chiroqlar o'rnatilgan. 4K soniyasiga 30 ta, 1080 ruxsatida soniyasiga 60 ta sekinlashtirilgan
qilingan video yozuvda 960 ta kadr soniyasiga 720 ruxsati bilan videolarni yozib olish imkoniyatiga ega. Asosiy obyektiv aperaturasi 1.9 piksellar, hajmi esa 0.156 mikron. Sensor uchun esa Samsung xizmatlaridan foydalanilgan. Fazaviy avtofokusni qo'llab-quvvatlaydi. Keng burchakli obyektiv esa 12 megapiksel, aperaturasi 2.2 piksellar, hajmi esa 1.12 mikron. Parvoz obyektivi esa 2 megapiksel, aperaturasi esa 2.4 ni tashkil etadi. Shu o'rinda selfie kamerasi haqida ham tanishtirib o'tsak, piksellar soni 50 ta, suratlarda ruxsati 8162 6112, 4K ruxsatigacha videolarni yozib olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz kuzatuvchilarimiz, biz sizga bugungi video lavhamizda ushbu smartfon haqida bilishingiz kerak bo'lgan barcha ma'lumotlarni aytib o'tdik. Orangizda ushbu smartfondan foydalangan yoki foydalanayotgan kuzatuvchilar bo'lsa, albatta o'z tajribangiz haqida kommentariyalarda yozib qoldiring. Ma'lumotlar foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, do'stlaringiz bilan ulashing, o'zingizni va sevimli insonlaringizni esa ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.